Assalomu alaykum azizlar, aziz yurtdoshlar. Mening ismim Timur. O'zbekistonlikman. Mani video yozish bilan maqsadim migratsion qonunlar bo'yicha kimda-kim Rossiya territoriyasida Yevropa yoki Vyetnam chegarasi olaman deyotgan bo'lsa, shularga yordam tariqasida video yozmoqchiman. Chunki bu shu narsa bilan o'zim anchadan beri shug'ullanaman. Va shu narsalardan o'zim o'tib kelganman. Birinchisi bu hozir juda ham bizni hamyurtlarimiz o'rtasida tushunmovchilik bo'lyapti. RVP Vyetnam chegarasi haqida aniqlab o'tmoqchiman. 2019-yil 1-noyabrdan Rossiya prezidenti Putin tarafidan yangi qonun qayd etildi. Ya'ni birinchisi RVP bessrочный bo'ladi, ikkinchisi vyetnam chegarasi ham bessrочный va RVPsiz vyetnam chegarasi olish huquqiga ega bo'lasiz. Buning uchun nima qilish kerak? Birinchi etapni aytib ketsak, har bitta regionga определенный квота beradi, Moskva shahriga va boshqa regionlarga. Moskva shahrida kvota orqali RVP olish juda ham qiyin masala, regionlarda oson bo'ladi. Квот алыш үчін, яки РВП алыш үчін, сізге основание болуш керек. Бұл біріншісі, айолыңыз, я тұрмыш ортағыңыз граждан Россия. Икіншісі, квоты по патенту. Кімді патенты болса, квоты кетіп сөзі, окей, еге болады. Юллары жүді хам осон, РВП-ны, документлер, минимальный документ кетеді. Kimga RVP haqida to'liq ma'lumot kerak bo'lsa, kommentariyaga yozsanglar, men sizlarga to'liq ma'lumot beraman. Hech kimni gapiga ishonmanglar, o'zingizni topshirganingizda ma'qul, chunki bu ham bir oylik patentingizni puli ketadi. Perevod dokument 1600 gospochlina juda ham oson bo'ladi. Qiyin emas. Shuning uchun bemalol o'zingiz topshiring, hech kimni gapiga ishonmang. Barcha ma'lumotlar bo'yicha RVP'da yozsanglar, men sizlarga to'liq ma'lumotni beraman. Ikkinchisi, yangi qonun bo'yicha vyetnam chegarasi olish, ya'ni upрощенный variant. Kimda-kimni ota-onasi граждан России yoki farzandi граждан России yoki носителем языка, ya'ni kim Rossiya territoriyasida universitetni, institutni tugatgan bo'lsa, istan chiqazmaylar, заочный emas, очный bo'lishi kerak va некоммерческий государственный институт bo'lishi kerak. Shularga как носителем языка yana sifatida vid на жительство beradi. Бессрочный yangi qonun bo'yicha oldin 5 yil bo'layotgan bo'lsa, hozir бессрочный berishayotgan. Juda ham qulay bo'ldi bu narsa, chunki har 5 yilda almashtirish kerak emas. Juda ham oson bo'ladi. Минимальный пакет документов керек унге хам, перевод документля и госпошлины 5000 рубль атрофы да. Кеген, яна бір тарафа бор, агар вид на жительствоны по упрощенной порядке, яни, как носитель языка, вот он ангиз, фарзан ангиз бусе, патент болуши шарт эмас, частный, яни, миграционный частный курс аткан болуши хам, олуш ингиз мумкюн, регистрация ангизны срога болуши хам, bo'ldi. Но bitta tarafi bor, siz как человек, который себя обеспечивает degan punkti bor. O'zingizni shu Rossiya territoriyasida обеспечить qilishingizni tasdiqlovchi dokument, ya'ni выписка из банка. Банкка borasiz, сберегательный счёт ochasiz. Har bir regionni o'zini summasi bor. Masalan, Moskvaniki 140 ming rubl atrofida. Pulingiz yo'q bo'lsa, qarz ko'tarib olishingiz mumkin, chunki bankka solasizda vypiska olasiz. 100 rubl Sberbankda 100 rubl Moskva shahrida turadi. Vypiska iz bankovskiy shyoti beradi sizga, o'sha sberegatelniy shyotingizdan. Keyin chiqib turib, olib turib, bumagani shyotingizdan pul yechib, qarz olingan bo'lsangiz, qaytarib berishingiz mumkin. Buni tekshirishmaydi hech qayerda. Shu xolos, patentingiz bo'lishi shart emas, registratsiya bo'lsa bo'ldi. Juda ham hozir
Inson qilib qo'yishdi, chunki o'zim borganimda hozir Moskva shahrida ko'rdim. Moskva shahrida, Saxarovada o'chirdilar, yo'q. Inson, faqat bir tarafi bor, migratsion sotrudniklar qaytaradi, dokumentingiz noto'g'ri, uningiz noto'g'ri, buningiz noto'g'ri deb qaytarishadi, chunki manda bo'lgan holat yaqinda bir tane dokumentini qilgan edik. 91 yil oktyabrda tug'ilgan bola O'zbekiston Respublikasida. Даже свидетельство о рождении Республики Узбекистан деп жазылган. Чүнки даже интернетте 31 август 91 жыл Узбек ССР вышел из Советского Союза, из состава Советского Союза деп жазылган бу вакта. У баланы туура туулганлык гуваханамасында даже Республика Узбекистан, даже не Узбекский ССР, октябрь это был, я сам ринчил, если помню, а без устаклиги, мы с сентябрьда нашел на леде. Без заявления на то, что репки на МСД, миграционный сотрудник Саволы, Полдики, с Кайры Тульянс, в Акачон Тульянс, Тауры, Джо Бирилд, то есть Республика Узбекистан, да, шу пайте Тульян. Миграционный сотрудник Айтики, что рано хомсанавсис. 91 yil декабрьгача Республика Узбекистан бо'lmagan, у Советского Союза, состав Советского Союза ходил. То есть декабрьгача 91 yilgacha, то почти 92 yilgacha документлар бойынша Советский Союз бо'lgan ekan Узбекистан. Shuning uchun kim 91 yilda tug'ilgan bo'lsa, mustaqillikdan keyin sizlar Советского Союза, человек, люди Советского Союза. Shuning uchun заявленияni yana boshqatdan to'ldirishga to'g'ri keldi, o'zgartirishga. Chunki u yerda punkti bor, заявленияda to'ldirayotganingizda, ранее вы каким являетесь каким либо каким гражданом какого государства degan joyda bor. Shu yerni o'zgartirishga to'g'ri keldi. Tonkislari juda ham ko'p. Самое главное правильно, to'g'ri заявленияni to'ldirish kerak, xolos. Shuning uchun barchaga aytmoqchiman, agar mabodo yordam kerak bo'lsa, shu tarafdan, именно migratsionniy tarafdan bemalol menga Instagram yozishingiz mumkin, yoki kommentariyga yozsanglar, men обязательно javob qaytaraman. И yana bir narsa, esingizdan chiqazmanglar, har bitta regionni o'zining требованиясы bor. Uni ham batafsil tushuntirishim mumkin, kimda kim kerak bo'lsa, shu Instagram'ga yozasizlar, yo bo'lmasa kommentariy qoldirasizlar. Mayli, kimgadir o'ylayman, mani ozgina videoyim sizlarga yordam beradigan umiddaman. Like bosib qo'yasizlar, yo bo'lmasa. Mayli.